Bilan streamer Yusuf va jigarlar Saka Bubugim. Bugun jigarlar prank qilamiz. Saka Bubugim patportdan odamlar chaqiradi. Men unga qo'shilaman. Bir-birini tanimaganlik shubhalanib, ular qanaqa qilib o'ynaydi. Qani unda ketdik. Davay. Videoga like bos, kanalga obuna qo'sh, esdan chiqmasin jigarlar. Qani nima deyapti Saka Bubugim? Odam qo'shdimi? Nega o'sha joyda deyishingiz mumkin. Albatta Saka Bubugimga obuna bo'lib qo'yinglar. To'rtta bo'lib qolishibdi. Bittani chiqarish kerak. Odam top. Chiqadi elita bo'lsak jonli efir stream qilamiz. Assalomu alaykum bratlarim. Yaxshimisizlar? O'ynayveramizmi? Assalomu alaykum akalar, o'ynayotganinglarmi? O'ynayapsizmi aka? Alo. Alo Koko aka, Koko, siz nomingiz nima brat? O'ynayapsizmi? Menga liderni berib turinglar, akalar. Liderni menga berib turinglar. Mo brat, tashlasin sizga aka. Kim qo'shildi yana podvordan qo'shildi. Davay bosamizmi? Bosinglar. Prank qilamiz. Akalar PP bo'lsa tashlab yuboringlar, PP bo'lsa, PP bo'lsa tashlab yuboringlar. Davay bosamiz valla qani. Eranga nima? Davay bosing brat. To'xtab tur. Liderni menga beringlar, lider. Brat nechinchi yil streamer Yusuf? Amma 2013 o'zichi. Jigarlar. Ajralsin, shunchaki ajralsin. Normal yurib odam qo'shdim. Danti prank qilsak sizlarga yoqadi, to'g'rimi jigarlar? Davay, bu to'rtta bo'lishadi. Bu boshlab yuborishdi, vay. Ba. Jigarlar, hozir men videoni ulab yuboraman. Lekin ulab yuborishim avval sizga programma ko'rsataman. Siz bunda ilovalar videolaringizni yashashingiz mumkin. Qanunda ko'rsatib ketdik. Mana bu ilovaning nomi CapCut. Atak men ko'p videolarim ulanib ketgan. O'sha men o'sha ulanib ketgan videolarni shu CapCut ilovasidan qilaman. Bu ilovada videongizni ulab montaj qilsangiz ham bo'ladi, lekin men montaj qilmayman. Bir-biriga ulab ketaman xolos. Birinchi internet bilan kirganim uchun narsamni reklama ko'ryapsizlar. Mana tezlashmayapti. Bular mana plyus tezasiz. Sizga o'rgatib o'taman. Mana plyus tezasiz va bitta video tanlaysiz. Videongizni yana xohlagan bitta videoni tanlaysiz. Masalan, mana keyin mana bu add 2 tezasiz. Va sizda avtomatik mana bu bo'limga o'tib boradi. Hozir bu bo'limdan siz audio, har xil orqaga fonlar narsalar qo'shishingiz mumkin. Hamma qilib bo'lganingizdan keyin tepadagi mana export tezasiz. Qarabsizki, videongiz ulanib ketgan bo'ladi. Jigarlar, endi o'yinga qaytamiz.